Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ko'ksaroydan itday charchab qaytgan Amir Sulton Jondor to'shakka kirib endi ko'zi ilingan ham edi, kimdir yelkasidan sekin turtdi. Ma'zur tutgaysiz, amirim, Ko'ksaroydan chopar kelmish. Amir Jondor ko'zlarini zo'rg'a ochdi. Tepasida yosh mahrami tavozi bilan qo'l qovushtirib turardi. Saroydan keldi. Saroydan, amirim, chaqir. Amir Jondor uf tortib ko'zini yumdi. Mana, necha oydir kim har kuni ahvol shu. Tuni kun tinchlik yo'q. Shahzoda kechani kecha demay, kunduzni kunduz demay, chopar yuborgani yuborgan. Go'yo u qadimiy aslzodalar avlodidan bo'lgan bobro lashkarboshi Amir Sulton Jondor Tarxon emas, zoti past bir mahramday mayda-chuyda yumushlarni ham unga yuklagan. Shahzoda faqat otasini emas, jigargo'shasi Abdulazizni ham uning Amir Jondorning qo'li bilan qatl qildi. Amir Jondor o'sha mashum kechani o'ylarkan, qatl paytida iyaga qaltirab, yosh boladay yum-yum yig'lagan Abdulaziz go'yo uyga kirib kelayotganday bo'ldi-yu, yalt etib eshikka qaradi. So'ng vujudini sovuq ter bosib, "Osiy bandangni o'zing kechirgaysan, Parvardigor", deb pichirladi. Ha, bu ma'lum shahzoda ko'p tuban yumushlarni uning qo'li bilan qildi. O'zi bo'lsa, o'zi so'nggi paytlarda yomon bir odat chiqardi. Tun yarmigacha, aksariyat tong otguncha uxlamaydi. Saltanat ishlarini, devonga oid barcha yozishmalarni tunda qiladi. Ish yo'q paytlarida esa bazm quradi. Lekin uning bazmlari ham qiliqlariday sovuq. Ilgari Mirzo Ulug'bek davrida Dorus Saltananing mashhur shoir va fozillari, mashoq va xonandalari to'planadigan chorxari bazmxonada yolg'iz o'zi o'tirib boda ichadi. Allaqanday mungli xayolga cho'mib, og'ir tebranib mashoqlarning g'amgin kuylarini eshitadi. Ahyon-ahyonda haramdan kanizlarni tushiradi. Lekin aksariyat kanizlarni haydab yuborib, yana mashoqlarga mahzun kuylar chaldiradi. O'xtin-o'xtin ko'ngli suhbat tusab qolgan paytlarda Amir Jondorni yoxud qo'shni xonada kutib o'tirgan divan beklaridan bitta yarimtasini taklif qilib, qo'liga bir kosa boda tutib mehmon qilgan bo'ladi. Ey Parvardigori olam, uning boshiga ne kuylarni solding? Amir Sulton Jondor Tarxon Mirzo Ulug'bekdan yuz o'girib, Mirzo Abdullatovga yukunganida uning umidi shu edimi? Shahzodaning o'ng qo'li, inongan tog'i, sadr azami bo'laman deb o'ylamagan edimi? Shahzoda shunchaki nomiga taxtga o'ltirar, saltanatni esa men tebrataman, butkul mavaraun nahr oyoqlarim ostida bo'ladi degan umidda emasmidi? Barcha zoti shariflar, barcha bek va bekzodalar, boy va savdogarlar, arkoni harb va arkoni davlat, ayon va boyonlar mening darvozamda qo'l qovushtirib turadi. Mening davlatim, mening koshonam Dorus Saltanada eng badavlat, eng muhtasham bo'ladi. Haramimga esa Mavaraun Nahrning eng xushro'y nozalalarini yig'amen degan ishonchda emasmidi? Shu umidda shahzodaning barcha buyruqlarini farmoni Humoyun deb bilgan, eng tuban, eng razil topshiriqlarini bajo keltirgan emasmidi? Xo'sh, buning evaziga undan ne yaxshilik ko'rdi? Boyligi, shon-shavkati ortdimi? Haramidagi birorta malakni inom qildimi? Yo'q. Amir Jondor Salohiddin zargarning nabirasiga ko'z tikkan edi. Zargarga shariy kuyov bo'lib, dong'i butkul Dorus Saltanaga ketgan bu sanamni nikohimga olaman degan niyatda edi. Bu niyatiga ham yeta olmadi. Endi sovchi yuboraman deb turganda shahzoda Mavlona Muhiddinni hibsga oldi-yu, bu yumush to'xtab qoldi. Amir Jondor qancha urinmasin, Mavlona Muhiddinning joniga ora kira olmadi. Boshqa amirlar esa uni shahzodaning eng yaqin muqarribi deb o'ylaydilar. Uning qo'lidan kelmaydigan ish yo'q degan xayoldalar. Shu boisdan unga yomon ko'z bilan qarab hasad qiladilar. Saltanatda bo'layotgan barcha maraz ishlarni undan ko'radilar. Barcha qatlov qirg'inga Amir Sulton Jondor sabab deb o'ylaydilar. Amir bo'lsa, o'z jonini zo'rg'a saqlab yuribdi. Zotan yolg'iz Amir Jondor emas, sharafsiz Xuroson yurishidan keyin, xususan shahzoda Abdulazizning Dorus Saltanada qilgan zug'umlaridan so'ng Mirzo Ulug'bekdan norizo bo'lib,
Abdulatif tomonga o'tgan amirlarning hammasi bukun pushaymon. Zero shahzoda ular kutgan yuksak rutba va oliy lavozimlarni inom etmadi. U faqat janob Nizomiddin xomush rahnamoligida ish tutmoqda. Yolg'iz shu takabbur zotni tan olib, tuni kun uning oyog'iga bosh urmoqda. Hatto Shayxul Islom Burxoniddin ham bir chetda qolib ketdi. Amir Sulton Jondar esa Telba shahzoda har kuni uning ko'zlariga tikilib qaraydi. Uning so'zlariga, ichgan qasamlariga inonmaydi. Bosgan har bir qadamini zimdan kuzatadi, so'roqqa tutib qiynaydi. Amirning qalbini unga yot bo'lgan qandaydir chuqur g'amgirlik chulg'ab oldi. Nechun Umrzo Ulug'bekdan yuz o'girdi? Nechun uning yaxshiliklarini unutib kufroni ne'matlik qildi? Qattiq uf tortib, o'rnidan turayotganida eshik sekin ochilib, qashqir kirdi. Mana, orqamdan yana bir ayg'oqchi qo'ymish. Xo'sh, dedi Amir dag'allik bilan. Tun yarmida tag'in ne yumush chiqdi, g'ilay? Qashqir g'alati ishshayib javob berdi. Buni davlat panohimdan so'raysiz, amirim. Amir jondor g'ilayni so'kib yuborishdan o'zini zo'rg'a bosib, teskari burildi. Barvasta gavdasini sipohiy liboslarga siqib kiyinarkan, Qashqarning favqulodda yumshoq, muloyim ovozini eshitdi. Shavkatli amirim, siz faqirga inonmaysiz, bilaman. Va lekin shahzodaning bu ishlari kaminaga ham yoqmaydir. Shaytonga dars beradigan bu Qashqarning niyati ne? Ko'nglimga qo'l solib, sir olmoqmi yo boshqa muddaosi bormi? Amir jondor kumush kamarani bog'lagan bo'lib, unga qaramay so'radi. Qaysi yumushlarini aytasan? Qaysi birini aytay amirim? O'ziga mahram qilib oldi. Durust, ammo mahramlikdan ne foyda? Ey darig, bu ne hol? Jonimni, boshimni tikib xizmatini qilsam ham inonmaydi. Ayg'oqchi ustiga ayg'oqchi qo'yadi. Tunov kuni Mavlona Koshi kelib qo'yniga qo'l solib ko'rdi. Allaqanday norozi odamlar to'g'risida so'zladi. Hamma yoq notinch, fuqaroning ahvoli tang, Dorus saltanada qahatchilik, savdo sotiq kasod deb arz qildi. Axiri, ala xushchi bilan Mavlona Muhiddinni surishtirib, oltin va javohirlarga shama qildi. Bukun bo'lsa, ilonning yog'ini yalagan bu mug'ambir qo'yniga qo'l solib ko'rmoqda. Amir jondor qilichini taqish bahonasida hamon qashqirga qaramay, "Senga hayron men g'ilay" dedi. Mirzo Ulug'bek davrida ko'cha-ko'yda tilanchilik qilib yurgan bir gado bukun shahzodaning muruvvati bilan yasovul bo'lding. Tag'in ne kerak senga qashqir? Yasovullikdan ne foyda? Nomi ulug', suprasi quruq amirim. Suprang quruq bo'lsa men ne qilay? Yasovul bo'lding, harakat qil. Qashqir, yolg'iz otning changi chiqmas. Qars ikki qo'ldan chiqadur amirim. Bir yumush bor. Ne yumush? Xo'p desangiz aytaman, ammo qo'rqmang. Ko'p sodiq odamlar bor. Sodiq odamlar? Farishta tonidagi bu iblis ne deydi? Fitna bormi? Yo meni sinab ko'rmoqchimi? Amir jondor shartta burilib, Qashqarni gribonidan ushlab o'ziga tortdi. Joningdan umiding bo'lsa to'g'risini so'zla. Kim senga meni sinamoqni topshirdi? Shahzodami yo Nizomiddin xomush hazratlarimi? Qorningni yorib ichagingni salla qilaman. So'zla iblis. Amir jondor yasovulning tomog'ini g'ippa bo'g'ib oldi. Uning qo'llari burgutning panjasiday qattiq edi. Yasovulning g'ilay ko'zi qanadan chiqib olayib ketdi. Kim yubordi so'zla ifrit? Billoh yolg'on so'zlasam, berdisini aytguncha belimni sindirmang amirim. Berdisi ne? Fitnami? Yo'q, oltin amirim, oltin va javohir. Barcha fitna, barcha qabohat oltin va javohirdan boshlanar. Xo'sh, qay ko'chada yotgandir oltin va javohirlar? Ko'chada emas, sizning qo'lingizda. Zindonda yotibdi amirim. Zindonda yotibdi. Piriga do'st bo'lmagan bu shayton Basir ne deydi? Kimni aytadi? Shahzoda Abdullonimi yo shahzoda Abu Saidnimi? Amir jondor Qashqarning gribonidan ushlagan qo'llarini qattiqroq siqdi. Ko'zingni o'ynatmay ochiq so'zla shayton. Qashqar jon talvasasida uning qo'lida pitirlab xirilladi. Ikki alloma Ala xushchi bilan Mavlona Muhiddin
Ajdahonin ko'zini chaqigan quzg'un. Ikki mavlononi qutqarib ne qiladi? Oltin javohirlarni kim beradi? Salohiddin zargarmi? Amir jondor qashqirni qattiqroq bo'g'moqchi bo'ldi-yu, negadir Koshiy bilan bo'lgan suhbat esiga tushib, qo'yib yubordi. Qornidan toyib ketgan kumush kamarini to'g'irlab, eshikka tomon yurarkan piching qildi. Bilib qo'y Qashqir, ikki kemaga oyoq qo'ygan g'arq bo'lar. Amir Sulton jondor oltin javohirlarga sotilmaydi. Kunduz yoqqan qor yaxlab ayoz boshlangan edi. Sovuqda pishqirib, yer debsinib turgan otlar tuyoqlari ostidan ko'chgan muz parchalarini sachratib, tosh yo'lni qarsillatib chopib ketdi. Shahar ko'chalari go'ristonday jimjit va zimiston edi. Har kuni bu mahal eshitilib turadigan qoravullarning shaqildog'i ham eshitilmas, qalandarlarning haq do'st yo Allohsa ham quloqqa chalinmas, kechasi mashal yoqib, daha-dahalarni aylanib yuradigan suvorilar ham ko'rinmas edi. Amir jondor oldinda ot choptirib borarkan, hamon Qashqirning so'zlarini o'ylardi. U shaytonga tuzoq qo'ygan bu yasovulning ilmog'iga chap berganidan xursand edi. Toki boshiga quloq, egniga xirqa kiyib, ko'cha-ko'yda gadolik qilib yurgan bu darveshni anchadan beri tanir. Uni saroyda yasovul kiyimida ko'rib avval ajablangan, keyin bu ishda janob xomushning qo'li borligini payqab qolgan edi. Ha, hazratning shaxsiy ayg'oqchisi hisoblanmish bu odamdan ehtiyot bo'lmoq darkor. Lekin ayni zamonda Qashqarning so'zlari unga tinchlik bermas, hamon xayolidan chiqmas edi. Qashqar ko'p sadoqatli odamlar bor dedi. Qanday odamlar? Maqsadlari ne? Nahot Dorus saltanada fitna bo'lsa-yu, Amir Sulton jondor bexabar bo'lsa, qayerdadir Mirzo Ulug'bekning suyukli navkari Bobo Husayn Bahodir yashirinib yuribdi. Uning nomini eshitsa, shahzoda ham dag'-dag' qaltirab qoladi. So'nggi kunlarda shahar dorug'asi Mironshoh ham kamnamo bo'lib qoldi. Shayxul Islom Burxoniddin esa boshdayoq shahzodaga ro'y xush bermagan edi. Hozir qorasini ham ko'rsatmaydi. Ehtiyot shart. Har nechuk Qashqir aytgan odamlarni bilib qo'ymoq darkor. Zero bu telba shahzodaga suyanmoq, ko'lankaga suyanmoq bilan barobar. Boyqushning ko'zlariga o'xshagan ko'zlari yomon. Bu ko'zlardan qo'rqmoq joiz. Amir jondorning xayolini ko'ksaroy oldidagi maydonda gulxan yoqib o'tirgan yasovullarning ovozi bo'ldi. Otliqlarni ko'rib, o'rinlaridan sakrab turgan yasovullar Amir jondor bilan Qashqirni tanib, joylariga qaytishdi. Amir jondor otining jilovini darvozada qarshi olgan soqchiga tutqazib, ichkariga kirdi. Uni sarhovuz yonida kutib olgan balxlik, zanchi sifat saroybon salomxonaga emas, negadir haramga yondosh mehmonxonaga boshladi. Mirzo Abdullatov haramga yondosh bu shohona xonaning to'rida qavat-qavat shohi ko'rpachalarda yon boshlab yotar, oldidagi xontaxtada bir lagan bedana kabob bilan shaffof may to'la billur xitoy idishi turardi. Shiftdagi qandil va tokchalardagi oltin shamdonlarga terilgan shamlarning ko'pchiligi o'chirilgan mehmonxona g'ira-shira edi. Shuning uchunmi to'rda yonboshlab yotgan shahzoda Amir jondorning yuragida allaqanday yomon bir shubha uyg'otdi. U qo'l qovushtirganicha poygakka cho'kkalamoqchi edi, lekin shahzoda o'rnidan qo'zg'alib, "Beri kel" deb ishora qildi. Uyqusizlikdan kirtayib qolgan ko'zlarini Amirning ko'zlariga qadab, odatdagi savolini berdi. "Xo'sh, Amir, Dorus saltanada ne mujda bor?" Tag'in behurmat qilib sanlaydi. Amir jondor uning ko'zlaridan ko'zini olib qochar ekan, boshini quyiroq egdi. "Inshaalloh, osoyishtalik davlat panoh. Osoyishtalik bo'lsa, nechun ko'zingni yashirasan?" Amir jondor zo'raki jilmaydi. Soyabona marhamatimning nurli chehrasidan ko'z qamashadur. Xushomadni bilasan, tulki, dedi shahzoda mastona kulimsirab. Va lekin bilib qo'y, Amir, yuragingda ne muddaoing bor? Ko'zingdan ko'rib turib men. Zoti oliylariga shon-shavkat tilamoqdan boshqa murodim yo'qdir. Saltanatingiz bundan ham ziyod. Bas, saltanat tashvishlaridan charchagan men, dedi shahzoda. Ko'nglim boshqa bir narsani istaydi. Shuaro tili bilan aytganda,
gul iskamoqni tilaydi amirim. Amir jondor birdan yengil tortib shahzodaga qaradi. Ko'zlari mastona suzilib, jilmayib o'tirganini ko'rib, o'zi ham jilmaydi. Siz pushtipanohim iskamoq tilasa, haramda gul ko'pdir. Men istagan gul haramda yo'qdir. Shahzoda shunday deb, yostig'i tagidan tilla shaqildog'ini olib shaqillatdi. Eshikda balxlik saroybon ko'rindi. Haram bekasiga aytkirsin. Saroybon orqasi bilan yurib chiqqach, shahzoda amirga bir piyola may qo'yib uzatdi. Kamina, bir gulning ta'rifini eshitdim, amir. Ko'ngil shu gulni iskamoqni tilaydir. Jodulikdan har dam ul ohi ko'zing jon kuydirur. Gul misoli ikki labing lali marjon kuydirur. Xo'sh, sher nechuk, amir? A'lo vali ne'matim. Amir jondor bir sipqarishda piyolani bo'shatdi. Allaqanday shubhadan ko'ngli g'ash bo'lib. Sizday oftob olam iskamoqni tilagan bu gulruxsor qaysi gulshanning guli ekan? Deb so'radi. Mirzo Abdullatov unga javob bermay, eshikni sekin ochib kirgan haram bekasiga yuzlandi. Yuziga harar havorang parda tashlab olgan beka, eshikdan kirgan joyida ikki qo'lini ko'ksiga qo'yib, salom berdi. Ul gulruxsorning ta'rifini, mana, bekam aytadir, dedi shahzoda. Keling, bekam, o'ltiring, tortinmang. Haram bekasi uchiga dur qadalgan zardozi kavushi bilan gilamni tovushsizgina bosib kelib, shahzodaning ro'parasiga nazokat bilan tizza bukdi. Shahzoda iljaygancha unga ham bir piyola may qo'yib uzatdi. Haram bekasi ta'zim bilan piyolani oldi. Qo'sh-qo'sh uzuk taqilgan nozik barmoqlari bilan yuzidagi harar ipak pardani ko'tarib, maydan bir hopladi-da, suzuk ko'zlarini Mirzo Abdullatovga tikdi. Beka 30dan oshgan, lekin hanuz latofatini yo'qotmagan, oppoq yuzining o'ng tomonida katta qora xoli bor, ko'hlik juvon edi. Amir jondor uning pushtirang ipak ko'ylak va qizil movut mursak ostida lorsillab turgan bo'liq qomatiga piyolani olayotganda ochilgan oppoq qo'llariga tikilib, qul tetib yutindi. Buni payqab qolgan shahzoda qovog'ini soldi. Bekam, ulgulning ta'rifini qiling amirga. Haram bekasi o'rtasiga ko'kimtir xol qo'yilgan qiyg'och qoshlarini chimirib amirga qaradi. Amirim ul gulruxsorni ko'rmasa-da ta'rifini yaxshi biladi. Mirzo Abdulaziz Amir Ibrohimbek o'g'lidan tortib olgan edi u gulruxsorni. Amir jondor cho'chib shahzodaga qaradi. Mirzo Abdullatov Abdulazizning nomini eshitgan hamon chehrasidagi tabassum so'nib, yupqa lablari himarildi. Ayni zamonda negadir ko'zlari qisilib, Amir jondorga qadaldi. Amir beixtiyor ko'zini olib qochar ekan xayolidan, "Ey darax, bu ne ko'rgilik?" degan fikr o'tdi. Bir umidim shu malak edi. "Xo'sh, nechun indamaysan, Amir?" dedi shahzoda. Ul gulning ta'rifini eshitgan men vali ne'mat. Valekin, xo'sh, so'zla. Amir jondor peshonasidan quyilgan sovuq qatralarni sidirib tashlab, yer ostidan haram bekasiga ko'z tashladi. Shahzoda buni payqab qolib, bekaga imo qildi. Chiqib tur. Beka istar istamas o'rnidan turib eshikka tomon yo'naldi. Shahzoda toqatsizlanib, amirga yuzlandi. Ne so'zing bor? So'zla, amir. Amir jondor nima qilishini bilmay talmovsirab qoldi. Davlat panoh. Ul sanam shahzoda Abdulazizning haramida bo'lgan. Ochilmagan gul g'unchalar ko'pdir. Goho ochilmagan guldan ochilgan gulning isi xushbo'y bo'ladir, amir. Ikkilamchi, ma'lumingiz bo'lg'ay bu gul hibsda yotgan Mavlona Muhiddinning gulshanidan bo'lur. Hibsda yotgan bir kimsaning ojizasini haramga olmoq sizday saltanat sohibining shon-shavkatiga loyiq bo'lurmi, hazratim? Mirzo Abdullatovning peshonasi tirishdi. Ingichka mo'ylovi asabiy qimirlab. "Xo'sh," dedi. "Mavlona ala qushchi qalay? Hamon iqror bo'lmadimi? Xudodan qo'rqqan banda iqror bo'lur vali ne'mat. Bu qaysar nobakor, bas." Shahzoda qo'llarini parqo yastiqlarga tirab qaddini rostladi. "Iqror bo'lishni tilamasa zindonda chirib ketsin. Ammo Mavlona Muhiddinni qamoqdan chiqargaysan." Amir jondor dami ichiga tushib indamay qoldi.
Shahzoda yana bir piyola sharob qo'yib, unga uzatarkan, "Ma ich amr" dedi va kuldi. "Bilib qo'y, bizday amrul mu'minin qo'lidan yolg'iz sen may ichursan. Qulluq davlatpanoh, Tangrining marhamati yog'ilib saltanatingiz bundan ham ulug' bo'lsin. Iloh amin. Amin. Xo'sh, ul gulruxsor qachon muhayyo bo'ladi?" Amir jondor yuragiga bir narsa sanchilganday yana shahzodaga qaradi. Qaradi-yu, uning sinovchan qadalib qolganini ko'rib, iljayishga majbur bo'ldi. "Har qalay, maslahat shukim, bir hafta sabr qilgaysiz, davlatpanoh. Salohiddin Zargar Dorussaltanada eng davlatmand, eng baobro zotlardandir. Uning kamoli izzatini yerga urmay, o'rtaga odam qo'ymoq darkor, davlatpanoh. O'zing sovchi bo'lasan, Amir. Ammo ul gulruxsorga ko'zingni tikmagaysan. Gulga tikilgan ko'zingni o'yib, boshingni sapchadek uzib tashlayman, Amir." Shahzoda to'satdan ko'zlarini qisib, xoholab kulib yubordi. Bu iblisning hazili ham turqi tarovatiday sovuqdir. Amir jondor og'ir norg'ul gavdasini bazor ko'tarib o'rnidan turdi. Ko'z oldi qorong'ilashib, xonadan chiqdi-yu, devorni ushlab qoldi. Xayolida yana o'sha alamli fikrlar quyunday charxurdi. "Ey darax, boshimga ne savdolar solding?" Ul dahriy shoxdan yuz o'girib, "Bu shahzodaning etagini tutib ko'rgan yaxshiligim shu bo'ldimi? Bir umidim shu gulruxsor edi. Bu umidim ham chin mochin chinnisiday chil-chil sindimi?" Amir jondor xonada qandaydir sharpa eshitib ko'zini ochdi. Eshikda balxli zanji sifat saroybon turar, saroybonning mushuk ko'zlariga o'xshagan ko'k ko'zlarida taajjub, yo'q, allaqanday shubha bor edi. Amir jondor qaddini rostlab, belidagi kamarini to'g'irladi. "G'ilay qayda?" "G'ilay?" dedi saroybon tushunmay. "G'ilay yasovulni aytaman." Amir jondor bir ko'zini qiyshaytirib ko'rsatdi. Saroybon tushunib kulib yubordi. Darvozaxonada o'ltiribdi. Amir jondor ko'ksidagi tog'yonni bosib, og'ir odimlab xonadan chiqdi. Qashqar bir joyda o'tira olmay torgina darvozaxonada qafasga tushgan bo'riday betoqat aylanib yurardi. Devorlariga suvoriy savutlar, jibo va dubulg'a, qilich va qalqon osilgan darvozaxonada Qashqardan boshqa hech kim yo'q edi. Udam badam to'xtab, saroy tomonga quloq solar, lekin u kutgan tovush, nag'al qoqilgan og'ir etiklarning tanish gurs-gursi eshitilmas, hammayoq jimjit edi. Qashqarning talvasaga tushishi bejiz emas, u Amir jondordan. To'g'rirog'i, Amir uning boyagi gaplarini shahzodaga aytib qo'yishidan qo'rqardi. Bu gap og'zidan qanday chiqib ketganini Qashqar o'zi ham bilmay qoldi. Lekin so'nggi kunlarda uning boshiga shunday savdolar tushdiki, ko'nglidagi rozini aytmay chorasi qolmadi. Bundan bir hafta muqaddam Qashqarni yana janob Nizomiddin Xomush chaqirtirdi. Undan Ko'ksaroyda sodir bo'layotgan voqealarni, shahzodaning boshqa el uluslar bilan olib borayotgan yozishmalarini, sarkardalarning o'zaro munosabatlarini, devon beklarining yumushlarini, barini bir-bir surishtirdi. Mirzo Ulug'bek navkarlari va shogirdlari, ilm ahlidan kimlar hibsga olinib, kimlar erkka chiqarilganini, xullas, so'rab surishtirmagan sir asrori qolmadi. Qashqar pirining barcha so'roqlariga javob berdi. Hazrat undan rozi bo'lganday edi. Lekin so'roq oxirida so'z aylanib, yana nom nishoni o'chgan qalandar qarnoqiga borib taqaldi-yu, piri uni qattiq koyidi. Unga inonib, saroyga tayinlanganida, shahzodaning shaxsiy yasovullaridan biri qilib qo'yganida, qayoqdagi musofir bir gadoni tutolmasang, ne qilib yuribsen degan so'zlarni aytib, shunday koyidi. Shunday pisanda qildiki, Qashqar pirining oldidan yer bo'lib ko'ngli cho'kib chiqdi. Oysiz, zimziyo, sovuq bir kecha edi. G'ilay alamini arg'umog'idan olmoqchi bo'lganday, ust-ustiga qamchi bosdi. Lekin qabriston yonidagi darveshlar xonaqohiga yaqinlashib, hamdu sano o'qiyotgan qalandarlarning "Yo Alloh do'st, yo Allohsini" eshitganida to'satdan ko'ngli bir xil bo'lib ketdi. Isiriq hidi anqigan xonaqohga kirib, juldur kiyimli Alloh gadolari orasida o'tirgisi, ularga qo'shilib zikr tushkisi, ko'knori otib, yo nasha chekib, uzoq xayolga tolgisi keldi.
Bu bevafo foniy dunyoning barcha tashvishlarini, ko'nglida zil bo'lib yotgan hamma g'am anduhlarini esdan chiqarib, bir zumga bo'lsa ham beg'am, betashvish gadoga aylanish istagi uni yo'ldan burilishga undadi. Thank you.